Assalomu alaykum, do'stlar. Doniyor YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan parkur o'ynaymiz. Mana, parkur qurganman. Do'stlar, obuna va like bosing videoni boshida. Va like tugmasini ham bosib qo'ying. Nega desangiz, bir do'stim bilan raqobat, to'g'rirog'i sport o'ynayotgandik. Twitchga obuna bo'ling, do'stlar. Bu video ko'pga cho'zilmaydi. Men unda boshlayman. Do'stlar, obuna bo'ling. Sizlar uchun shuncha harakat. Do'stlar, bilasizmi, qizlar video qo'ysa juda ham ko'p просмотр yig'adi. Biz esa agar biz video qo'ysak, просмотр umuman yig'maydi. Obuna bo'ling. Obuna bo'lganlarga obunasini qaytaraman agar kim obuna bo'lsa. Do'stlar, sizlar agar obuna bo'lsangiz, sizlar bilan ham ko'p kontentlar qilamiz. Obuna bo'ling va like bosing. Ketdi. Men esa endi parkurni boshladim. Ketdi. Obuna bo'ling va like bosing, do'stlar. Oxiriga keldim. Obuna bo'ling. Nega obuna bo'lmaysiz? Tushib ketdim-ku, do'stlar. Do'stlar, mana shu oxirgi imkoniyat. Agar o'lsam kommentariy yozasizlar. Agar o'lmasam obuna bo'lasizlar. Davaymi? Ketdim. Obuna bo'ling. Obuna bo'ling, do'stlar. Oxirgisi. Ya, do'stlar, yutdik, do'stlar. Shuncha parkurdan yiqilib keldik, do'stlar. Obuna bo'ling va like bosing. Do'stlar, sizlarga bu muhim emas, oddiygina bitta tugma, lekin bu men uchun juda ham qadrli motivatsiya hisoblanadi. Xayr, salomat.